Assalomu alaykum obunachilar, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana zakaz persepimiz tayyor bo'ldi. Ertaga egalariga topshiramiz. Tortqichilari uchalasi ham bo'ldi. Ramalari shimillerdan 1 tonna 400 lik kalon zamoqlari bilan berdik. 1 tonna 400 lik kalon zamoqlari bilan berdik. Ramalari shimiller, Cobalt tiska qo'yganmiz, Lasetti balon. Mana ramalari shimiller. Damas risol bo'ldi. Risollar Damazniki. Moslar shvillerdan, mana shvillerdan amortizatorlari ham bor. Mana shvillerning ichiga nima tiqib qo'yibmiz? Birlik list tiqib qo'yibmiz. Mana qalin listdan bakvat, birovoy turbaday bakvat bo'ladi-da. Mana zakaz bo'yicha ishladik. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Mana bortlar 1.4 lik kalin list bo'ldi. Poli 1.8 lik kalin list. Takis listdan bo'ldi. Kimga shunday perseplar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Mana telefon nomerlarimiz, YouTube kanallarimiz ham bor. Mana Telegram, WhatsApp, bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Videoni ko'rgan yurtdoshlarimiz, iltimos mana shu nimaga like bosib, podpisatsiya bo'lib qo'yinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.